Bizda liklik xalq artisti, liklik xizmat ko'rsatgansiz. To'rtta lik, ikkita shik, bitta xalq artisti. Bu nima degan gap? Bizda liklik xalq artisti, liklik xizmat ko'rsatgansiz. To'rtta lik, ikkita shik, bitta xalq artisti. Bu nima degan gap? Do'stlar, dangalni aytganda ham mana shundayda. Bizda hozir chiqib olib liklik, pik-pik, uyani qimirlatgan, biyani qimirlatgan, qomatini ko'rsatgan zvezda bo'lib ketyapti. Sertifikat berilyapti, qo'shiq ayt, sen dahshatsan deyapti. Lekin qolganlar ming talanti bo'lsin, ming zo'r bo'lsin, sertifikat yo'q ularga. Nima uchun bunday? Aynan Kanizaning bu xatti-harakati uchun avval ham videorolik tayyorlagandik. Hozir men sizlarga qo'yib beraman. Lekin bitta narsani aytmoqchiman-da. Aynan san'atkorlarimizning mana shunday chiqishi, o'ynatishi, qomatini ko'rsatishi, ko'z-ko'z qilishi biz yoshlarning o'sib kelayotgan yosh avlodning ongini qanchalik to'g'ri yo'lga olib boradi-yu, qanchalik noto'g'ri yo'lga olib boradi. Bularni ko'rgan qolgan yoshlar ham biz ham shunday qilsak zvezda bo'lamiz ekan degan xayolga bormaydimi? Yana kamiga televideniyalarga chiqaramizda biron bir TikTokerni yoki Vinerni yoki biron bir blogerni mana shunga o'xshagan xatti-harakati bo'ladigan bo'lsa, olib chiqib olib qo'yishdi bilamiz. Nimaga bularni hech kim qo'ymaydi? Aytinglarchi. Men haqiqatni gapiryapman, lekin kimgadir yoqmashi mumkin bu gaplarim. Lekin mana shunday gapirmasak ham bo'lmaydi-da. Albatta videoroligimizdagi har bir fikrlarimizni qo'llab-quvvatlasalaringiz, videorolikka like bosing, kommentariyaga o'z fikrlaringizni qoldiringlar. Avvalgi videoroliklarimizda ham aynan mana shu xatti-harakatlarni biz tanqid qilgandik. Marhamat, tomosha qiling. Albatta do'stlar, bu video barcha negativlar uchun. Hatto bu negativlarda iymoni, insofi borligi uchun negativ bular. Bugungi trendimizda jopalar desam ham adashmayman. Bularda agar aka-ukalari bo'lganda Dauni ko'tiga qalampir tiqib yuborishgan bo'lardi. Butun O'zbekiston bo'yicha trendda chiqqan men bitta narsani tushunmayapman-da. Nahotki madaniyat deb, madaniyat tarafdan mukofotlar bergan insonlari hammasi ochiq-sochiq tarsillab, yorilib, yirtilib yotibdi. Bularga mukofot beriladi. Iltimos, madaniyat degan so'zini iloji bo'lsa olib tashlanglar. Bu narsalarni kontrol qiladigan tashkilotlarimiz qayerga ketdi? Ertaga yosh qizlarimizdan nimani kutaylik? Shokda odam, shokda. Lekin bilmadim, mahallani bolalariga besh ketmadim to'g'risi. Vashi besh ketmadim. Hammaga assalomu alaykum do'stlar. Sizlarga Nasim Xolov kanalimga xush kelibsizlar. Do'stlar, bugungi trendimizda, ya'ni butun O'zbekiston bo'yicha trendda chiqqan chuchulalar desak adashmaymiz, chunki hozirda Kaniza xonimdan ajoyib butun o'zini fanatlari, obunachilari va har doim millionlab kuzatib yuradigan yosh qizlarga tarbiyaviy ko'rsatuvini ko'rsatmoqchimizlar. Marhamat, videoni ko'ringlar. Da do'stlar, bu yerda Kaniza bilan bir tinlik ishimiz yo'q. Lekin bu yonida ikki tarafida o'ynayotgan bu bolalarga ibo hayosilarga qayerga ketdi? Ha, ornomiz haqida gapirmasak ham bo'ladi. Lekin menimcha sizlarga bir hayo bo'lish kerak. Bir erbeglaringni yopib, bir chiroyli nima deydi, agar akalaring, bir otalaring yoki turmushga chiqqan bo'lsalaring, sizlarni erlaring ko'rib qolsa, nahotki shunchalikki dayus bo'lib ketgan bo'lsa bular. Da do'stlar, bu gapimni o'ylashlaring mumkin. Bu Kanizaga aytayaptimi deb? Yo'q, yo'q, men Kanizaga aytayotganim yo'q. Men ikki yonidagi erkakka aytayapman. Qani bu ayollik iffatlaring? Qani bu hayo? Vaqtida sizlarni o'sha sizlarga tarbiya berib,
sochlaringni o'rib maktabga yuborgan ota-onalaring e'tiborsiz qoldirdimi? Hayron qolamanda, nimaga mana san'atkorlardan Manzuraga yoki Dildoraga ro'mol bog'lagani uchun ajoyib formada tarbiyaviy, ya'ni madaniy deydi-ku, madaniyatni o'rgatadigan, ya'ni madaniyat vazirligidan san'atkorlarga mukofotlar beriladi. Haqqoniy, haqiqatdan ham madaniyatni ko'rsatadigan Manzura bilan Dildoraga nimaga mukofot bermayapsizlar ro'mol o'ragani uchun? Nimaga o'sha butun internet saytlarida o'zlarini jopalarini reklama qilayotganlarga Nobel mukofotlari berasizlar? Yo, men bitta narsani tushunmayapman-da. Nahotki madaniyat deb mukofotlar berib, madaniyat tarafdan mukofotlar bergan insonlari hammasi ochiq sochiq tarsillab yorilib, yirtilib yotibdi. Bularga mukofot beriladi. Iltimos, madaniyat degan so'zini iloji bo'lsa olib tashlanglar. Bizni bu narsalarni kontrol qiladigan tashkilotlarimiz qayerga ketdi? Ertaga yosh qizlarimizdan nimani kutaylik? Ular mukofot berib, tabriklab, olqishlagan insonlaring butun dunyoga tortir, tarsillab yorilib ketgan badanini qilpillatib, o'ynatib ko'rsatsa. To'g'ri, bizlar islomiy davlatda yashamayapmiz. Biz demokratik davlatda yashayapmiz. Xuddi shu uchun ham men o'zimni xulosamni, o'zimni fikrimni bildiryapman. Yana videoni 1 millionlik Instagramga qo'yib, kommentariyani yopib qo'yishibdi. Malades. Albatta do'stlar, bu video barcha negativlar uchun. Hatto bu negativlarda iymoni, insofi borligi uchun negativ bular. Ibosiz, hayosiz, sharmandaga negativ yozadigan insonlarda iymoni bo'ladi. Insofi bo'ladi. Bularda reaksiyasi bo'ladi. Endigi videomda do'stlar, kommentariyalar ochiq hamma uchun. Agar Instagramda kommentariya yopilgan bo'lsa, bizlar YouTube'da kommentariyani ochib qo'yamiz. Videoni maksimalni tarqatinglar. Toki barcha o'sha kommentariy yozolmaydigan aka-ukalarimiz ham yozib yuborishsin. Gumillatib yozib yuborishsin. Lekin do'stlar, ogohlantiraman, kommentariyada so'kmanglar hech kimni. Hammaga omad. Bugungi trendimizda jopalar desam ham adashmayman. Hatto bularda agar aka-ukalari bo'lganda dauni ko'tiga qalampir tiqib yuborishgan bo'lardi. Rahmat hammaga. Shunaqa ham bo'ladimi? Tasavvur qiling. Men tushunmayman-da qanday uni aka-ukasi yo'qmi? Opa-singillari, ota-onasi, eri, qaynata, qaynana yo'qmi? Nahot ular mana kelinimizni, mayli, kelinimiz emas, mayli. Bu ikkita yigitni qanday ko'rsatishadi? Tushunmayman. Mayli-ku, ayolga-ku yo'q ikkinchi balo, lekin ikkita erkakka bordir bir. Ro'mol baylab, bunda yuzini yoshirmaydimi? Men tushunmayman, men vabshe. Shokda odam, shokda. Lekin bilmadim, mahallani bolalariga besh ketmadim, to'g'risi. Aka. Vabshe besh ketmadim. Qo'l qolmadim. Xullas, hurmatli do'stlar, bugungi videoroligimiz, bugungi tanqidimiz mana shulardan iborat edi. Albatta, videoroligimizda qo'llab-quvvatlaysizlar degan umiddamiz. Kommentariyaga o'z fikrlaringizni qoldiringlar. Keyingi videoroliklarda ko'rishguncha, xayr, sog' bo'lasiz.